Obunachilarimiz soni 20 mingtadan oshgani munosabati bilan sizlarga 40% mega chegirmani tayyorlab qo'ydim. Hurmatli obunachilar, ro'zg'or bob gilam so'raganlar uchun gilomimizni ko'rishlaring mumkin. Samarqand Sakzavutida ishlab chiqarilgan eng ko'p so'raladigan va eng ko'p sotiladigan gilomimiz. Bu ham diqqat bilan kuzatinglar. 40% chegirmamizdan foydalanib qo'yinglar. Mana sifatlari, orqalarini mana ko'rsatib o'tyapmiz. Bu gilomimizni razmeri misol 3,5 metrga 4 metr bo'ladi. Men agar bitta gilom olaman, uni uzoq yillar davomida holati o'zgarmasin va uzoq yillar davomida ishlatay desangiz, hurmatli obunachilar, mana shu gilomimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Zichliklari juda ham baland bo'ladi. 1 kvadrat metrga 2 kg 550 gram mato ishlatilgan. Bu juda ham qalin va zich to'qimali degani. Assalomu alaykum do'stlar, obunachilarimiz soni 20 mingtadan oshgani munosabati bilan sizlarga 40% mega chegirmani tayyorlab qo'ydim. Chegirmamiz 26 yanvardan 31 yanvargacha amal qiladi. Hammani birdek o'yladik. Hurmatli obunachilar, shu sababli arzon, o'rta va qalin sifatda eng hadavoy sotilayotgan gilomlarimizni gacha-pachasi yo'q 40% mega chegirmaga qo'ydik. Chegirmamiz kimlar uchun amal qiladi? Shu joyiga diqqat bilan e'tibor bering. Bu videoga like bosgan, bizga obuna bo'lgan va kommentariyada o'zini eng samimiy izohlarni yozib qo'ygan mijozlarimiz uchun amal qiladi. Bundan boshqa sharti yo'q. Shuning uchun hurmatli obunachilar, albatta obuna bo'lib qo'ying. Bu videoga like bosing, ko'proq insonga tarqatib qo'ying. Gapni cho'zib o'tirmaymiz. Unda sizlar uchun ajratib qo'ygan 3 xil sifatda eng hadavoy va eng sifatli gilomlarimizni 40% chegirma narxlarini eshitishga tayyormisiz? Unda let's go! Hurmatli obunachilar, ro'zg'or bob gilom so'raganlar uchun gilomimizni ko'rishlaring mumkin. Samarqand Sakzavutida ishlab chiqarilgan eng ko'p so'raladigan va eng ko'p sotiladigan gilomimiz. Bu ham ikki yon tomondan ikki xil ko'rinadi. 100% polipropilen materialdan to'qilgan. Bu degani gilom uzoq yillar davomida sizga xizmat qiladi. Materialga qarab turib, gilomni yo ro'zg'or bob, yo bo'lmasam kolleksiya qiladigan gilomlar turiga ajratsa bo'ladi. Nimaga uni deyapman? Gilomlarimiz mana Samarqand Sakzavutida ishlab chiqarilgan, orqalari 100% kanob to'qimali bo'ladi. Eng qizig'i bu gilomimizning narxi bo'ladi. Hurmatli obunachilar, maksimal like bosib ko'proq insonga tarqatib qo'ying, chunki mana shu video orqali sizni kimdir arzonroq gilom xarid qilib olishi mumkin. Ayniqsa 26-dan 31 yanvargacha 40% mega chegirmada olishi mumkin. 3,5 metrga 5,5 metr bo'ladi. Gilomimizning har xil rasvetkalari, har xil razmerlari bor. Bemalol aloqaga chiqib, yo bo'lmasam bizni skladimizga, yo bo'lmasam do'konlarimizga borib, bu gilomni eng arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. Hurmatli obunachilar, bu gilomlarimizni 1 kvadrat metr ko'p joyda 80 ming, 83 ming so'm atrofida sotilayotgan bir paytda 20 mingta bo'lgan munosabat bilan sizlarga bu gilomimizni 1 kvadrat metriga atiga 49 ming so'mdan xarid qilishlaring mumkin. Istalgan razmerini, istalgan ranglarini tanlab olishingiz mumkin. Shu joyiga bitta like bosib qo'ying, chunki bu videoda like bosib bizga obuna bo'lgan obunachilar uchun mana shu chegirmamiz amal qiladi. Eng qaynoq chegirmalar bizning kanalda bo'ladi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying, hurmatli obunachilar. Gilomimiz rasvetkasini ko'rib o'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. Narxlari misol uchun mana shu gilomimiz 3,5 metrga 5,5 metr bo'lsa, shu gilomimizni 40% chegirmada atiga 943 ming so'mga xarid qilishlaring mumkin. Bu gilomda yaxlit umumiy narxi 1 kvadrat metr esa atiga 49 ming so'mdan. Xo'p, hurmatli obunachilar, ro'zg'or bob gilom so'raganlar uchun qaranglar, sifatini juda ham ajoyib bo'ladi. Mexlarini ko'ryapsizlar, juda ham sifatli ishlangan. Orqalari 100% mayda kanobda to'qilgan bo'ladi. Mayda kanob nima desalaring, ko'p gilamlar yuvilganda torayish baland bo'ladi. Bu gilomlar mayda kanobda to'qilgani uchun unaqa darajada yuvganda kirib ketmaydi. Samarqand Sakzavutida ishlab chiqarilgan, mexlari juda ham yaxshi. Ikki yon tomondan ikki xil tovlanadi. Rasvetkalarni ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar o'zlaring. Narxlarini oxirida aytib o'taman, o'shuning uchun diqqat bilan kuzatinglar. 40% chegirmamizdan foydalanib qo'yinglar. Mana sifatlari, orqalarini mana ko'rsatib o'tyapmiz. Bu gilomimizni razmeri misol 3,5 metrga 4 metr bo'ladi. Qo'ldan kelgancha boshqacha rasvetkalari, boshqacha ranglaridan qilib berishga harakat qilamiz.
Videoda diqqat bilan kuzating. Videoda oxirida albatta manzillarimiz, telefon raqamlarimiz, hammasi bo'ladi. Bu gilomimizning narxi bozorda 133 ming so'mdan sotilayotganda 1 kvadrat metri aynan mana shu video orqali ko'rib kelsalaring 26 yanvardan 31 yanvar sanasigacha 40% chegirmamizda 1 kvadrat metrini atiga 79.900 so'mdan xarid qilishlaring mumkin. Juda ham ajoyib sifatdagi gilomimiz. Ikki yon tomondan ikki xil tovlanida ko'rishlaring mumkin. Bu tarafdan o'zini asl jozibasini ko'rsatadi. Mana yaqindan olib kelib ko'rsating deganlar uchun gilomimiz rasvetkasi juda ham chiroyli. Bemalol o'zlaringga kerakli razmerini, o'zlaringga kerakli ranglarini tanlab olishlaring mumkin bo'ladi bu gilomimizni. 1 kvadrat metri atiga 79.900 so'mdan xarid qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatini qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Bemalol gilomni skrinshot qilib, pastda ko'rsatilgan nomerlarga tashlashingiz va o'zingizga kerak bo'lgan razmerini xarid qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilarimiz ichida sifatni qadrlaydigan mijozlarimiz ham bor. Men agar bitta gilom olaman, uni uzoq yillar davomida holati o'zgarmasin va uzoq yillar davomida ishlatay desangiz, hurmatli obunachilar, mana shu gilomimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Zichliklari juda ham baland bo'ladi. 1 kvadrat metriga 2 kg 550 gram mato ishlatilgan. Bu juda ham qalin va zich to'qimali degani. Gilomimizni qalinligini qisqacha ko'rsatish uchun mana buni metrajnisidan qirqilganini ko'rishlaring mumkin. Bu gilomimizni mana qalinligi bo'ladi. Taxminan 1,5 sm bo'ladi. Gilomimizda har xil turdagi razmerlari, har xil turdagi rasvetkalari bor. Sifatlari juda ham ajoyib, ro'zg'orbob va eng muhimi 40% chegirmada juda ham hamyonbop narxda chiqadi. Ko'rishlaring mumkin vorslaring qalinligini. Bu ham Samarqandning Sak zavodida ishlab chiqarilgan. Orqalari kojali, popili va eng muhimi juda ham qalin va zich. Bu degani uzoq vaqtlar sizni xizmatingizni qiladi, yuvganda torayib ketmaydi va eng muhimi uyingizni mana shunday chiroyli naqshlar bilan ko'rkam qilib bezatib turadi. Ko'rishlaring mumkin. Sifatlari juda ham ajoyib. Buni har xil rasvetkalari, har xil o'lchamlari bor. Hozirda biz sizga ko'rsatib turgan razmerimiz bu 3 metrga 5 metr bo'ladi. Bu gilomimiz chegirmaga tushishdan avval 200 mingdan 250 ming so'mgacha 1 kvadrat sotilgan. Hurmatli obunachilar, aynan mana shu video orqali bizga murojaat qilgan mijozlarim uchun faqat chegaralangan miqdorda 26 yanvardan 31 yanvargacha foydalanib qolinglar. 1 kvadrat metrini atiga 145 ming so'mdan qilib beramiz. Aytgan razmerlaring bor. Qo'ldan kelgancha butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastavka xizmatlarini qilib beramiz. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta like bosib qo'ying, albatta obuna bo'lib qo'ying, chunki mana shu videoga like bosgan, obuna bo'lgan mijozlarimiz uchun mana shunday chegirmalarimiz amal qiladi. Bizda deyarli barcha o'lchamlar, barcha sifatlar bor. Hammasidan ko'rishlaring mumkin. Razmerlardan umuman muammo yo'q. Misol 3,5 ga 8 deysizmi, 3,5 ga 7,5 deysizmi, barcha o'lchamlar sizlar uchun xudo xolasa 6 kunlik chegirmamizda iloji boricha foydalanib qolinglar va bu videoda yaqinlaringga, gilom olmoqchi bo'lgan tanishlaringga albatta tarqatib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, manzil qayerda deb so'raganlar uchun manzil Farg'ona shahar, Kichik Halqa yo'li, Kalsavoy, Bahor ko'chasi 18-uy. Orientir so'raganlar uchun Hammabob choyxonasi, Odessa kafesi va Registon xususiy maktablari yonida. Kimga aniqroq manzil kerak bo'ladigan bo'lsa, mana pastda nomer qoldiraman. Mana shu nomerga Telegramdan lokatsiya deb yozsangiz yoki manzil deb yozsangiz, sizga aniq manzil va lokatsiyalarni tashab beriladi. Hurmatli obunachilar, chegirmamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bizga obuna bo'lib qo'ying, ko'proq insonga tarqatib qo'ying. Qo'ldan kelgancha sizlar poddeshkalaring bilan 20 mingtadan oshdik. Xudo xolasa 100 mingta obunachi yig'ish bizga ham nasib qilsin. Payshanba va yakshanba kunlari Qumtepadagi 437-do'konimizda ham 26-dan 31-gacha xuddi shu chegirmamiz amal qiladi. Bemalol siz Oltiariqdan bo'lsangiz yo bo'lmasa Marg'ilondan bo'lsangiz, sizga o'ng bo'ladigan bo'lsa, payshanba va yakshanba kunlari Qumtepa bozoridan ham gilomlarda xarid qilishingiz mumkin. Jonlaring sog' bo'lsin, qo'llab-quvvatlayotganlarga hammaga addushi rahmat. Let's go.